fih fiqh ilmlarning eng afzalidir mana shu narsa ham bugun kerak bizga garchi bizga hozir fiqh ilmlarni eng zerikarlisi bo'lib qolgan bo'lsa ham lekin aslida rostdan ham fiq ilmlarni eng afzali chunki odamlarni ibodati to'g'ri noto'g'riligi shu bilan bilinadida fiq bilan ya'ni buni hozir sabablarini tushuntiradilar fiqq bu aytyaptilarki bir narsani o'zi fazilatlik yoki fazilatlikmasligiga eng katta dalil nima bo'ladi da? da uni samarasiga qarash to'g'rimi ya'ni natijasiga qarash endi kim mana fih ilmini samarasiga qarasa ko'radiki haqiqatdan eng afzal ilm ekanligini deyapti nima De uchun masalan qarang dinni beshta işte rukni bor shahodat kalimasini qo'yingda namoz ro'za zakot haj to'rtta qarang ana shu to'rtta dinni rukini qaysi ilm o'rgatadi fihmi namoz ro'za zakot haj demak dinni beshdan to'rtini o'rgatgan ilm eng afzal ilm bo'lmaydimi bitta shahodatda endi qaysi ilm o'rgatadi aqoid o'rgatadi uni aqida ilmi tavhid ilmi ha endi bitta tavhid ilmi buyoqni o'rgatar ekan beshdan birini a beshdan to'rtini o'rgatgan fiq ilmi afzal ilm bo'lmaydimi endi ya'ni tabiiy bu shuning uchun ham aytyaptilarki bitta ilmni samarasi uni afzallik darajasini belgilaydi ya'ni chunki mazhab egalari fiq bilan butun haloyiqdan ustun bo'lgan ana ah, shu ham juda kuchli gap bo'ldi ya'ni masalan tarixda olimlar ko'p bo'lgan nima uchun s u to'rtta qolib ketgan abu hanifa molik shofiy ahmad ibn ahmadhamal ular fii kuchli bo'lgan chunki masalan abu hanifa rhml bunaqa darajada muhaddis bo'lmaganlar mutassiflar tan olmasa ham garchi lekin tarixni o'qigan odam biladi katta bir muhaddis bo'lmagan abu hanifa shuning uchun imom buxoriyi bitta joyda masalan abu hanifi rahllohdan degan hadis yo'q yoki imom muslim biron joyda abu hanifadan <imitation> degan <imitation> hadis yo'q nima uchun unda abu hanifa bo'lib ketgan fiq bilan hop endi aksi ham xuddi shunday muhaddislar ko'p bo'lgan nima uchun shuncha muhaddislarni ichidan ahmad ibn hambal tarixda qolib ketgan chunki ahmad ibn hambal shunchaki muhaddis emas faqih muhaddis bo'lgan mazhabi ham bor o'zini shuning uchun masalan sufyon sufan ali ibn madiniy sufyon savriylar ahmad ibn hambaldan qolishmaydi muhaddislikda lekin fiqhda qolishadi yani. ana shu uchun ham ahmad ibn hambal tarixda qolganlar demak hozir aytyaptilarki mazhab egalari ana shu to'rala mazhab egalariga qarasang nima bilan ustun bo'lgan ular haloyiqdan fiq bilan ustun bo'lgan deyaptilar de, mana agarchi ularning zamonida ulardan da asli qur'onni hadisda lug'atda kuchli biladigan olimlar bo'lsada ular nima bilan ustun bo'lgan ekan fiq bilan ustun bo'lgan rostdan masalan qorilar tarixda bizga hozir qur'onni san'atini yetkazib bergan qorilar qur'on qorilari buni yaxshi biladi masalan hafs osim mana bizda hozir qur'onimizni qiroatini yetkazib bergan qorilar shu lekin ko'pchilik tanimaydi ehtimol masalan birinchi eshitayotgan bo'lishingiz ham mumkin biz o'qib turgan qur'onni bizga yetkazib bergan qorlarni ismlari shu hafs osim nafiyalar masalan nima uchun unchalik mashhur emas qur'on bilan shug'ullanganda chunki bular fiq bilan shug'ullanganlar ulardan mashhur lekin mana xuddi shunday hadis bilan shug'ullanganlar masalan imom buxoriyni minglagan ustozi bo'lgan hadis muhaddislar lekin bularni hammasini tanimaymiz biz lekin fidan <tans> kelganlarni like, taniymiz masalan yuqorida aytganimizdek abu hanifa shofiylar desa xuddi shunday lug'at olimlari ham sibaa masalan nahu bilan shug'ullanganlar taniydi ularni yoki ibn moliklar mana ibn molik yozgan bularni nahu ilmi bilan shug'ullanganlargina taniydi hamma tanimaydi lekin fiqq bilan shug'ullanganini hamma taniydi masalan abu hamma taniydi imom azam deb shuning uchun ham demak hozir mana shu narsa dalil bo'ldiki fih eng sharafli ilm bu ya'ni sen buni bizni zamonamiz ahlida ham e'tibor qilgin chunki sen ko'p yoshlarni ko'rasan zohiriy ixtiloflik masalalarni biladida o'zicha keyin hammadan behojat bo'loladi ollohni hukmini hodisalarda biladida yani ba'zi hodisalarda uni nehriyr bilmaydigan narsalarni biladi qolgan ulamolardan ana yani shunda ajraladi deyapti mehriq degani mehrir puxta degani ya'ni bu gap bilan aytmoqchilarki ba'zi yoshlarni ko'rasan qara deyaptilar ular uh, fih ilmidan ba'zi shunaqangi narsalarni biladida puxta ulamolardan de keyin odamlar ichida mash'ur bo'lib ketadi demoqchi fixni bilganidan ya'ni puxta ilmli ulamolardanda de mashhur bo'lib ketadi fihni bilganligidan uh, qancha qancha qur'on ilmida mubarris bo'lganlarni ko'rdik biz ya'ni cho'qqiga chiqqanlarni yoki hadis ilmida cho'qqiga chiqqanlarni ko'rdik yoki tafsir ilmida cho'qqiga chiqqanlarni lug'at ilmida chiqqanlarni ko'rdik lekin shayx bo'lib turib deyapti shariat ahkomini ko'pini bilmaydi o'zi ular qori qarasang muhaddis haligi odamlarda bir gap borku endi bo'lgan narsa deyishganda de shuni qori xatm o'tibdida namozdan keyin odamlar hech narsa adashmadik shekilli nega sajda sav qildi ha yil chiqib ketuvdi shunga sajda savof qildim debti shu darajada ya'ni o'zimiz yani, tamonda bo'lgan voqea deyishganda shuni qori quronni muratta qilib tashlagan lekin tahorat buzilishini bilmaydi yil chiqib ketsa sajda savf qilib qo'ysa bular yani, o'tib ketadi deb o'ylaydi ana shuni aytyaptia hozi mana qancha qorilarni ko'rganmiz deyapti mana n hadisshunoslarni ko'rganmiz mufassirlarni ko'rganmiz lug'at shunoslarni ko'rganmiz shayx bo'lgan lekin shariat ahkomini ko'pini o'zi bilmaydi xususan shu uchun yana takror aytamiz bugungi kunda farzandni qori qilishga ishqivoz bo'lmasligi kerak ota onalar chunki agar unga diniy ilm aqoiti ta'lim bermasa tog'utlar o'g'irlaydi unaqa farzandni mana misrda bir yigirma yildan o'ttiz yildan burin qur'on dars beradigan bitta qori bordi hozir sekin sekin saroyga moyil bo'lib ketyapti kundan kunga sekin sekin podshohlarga tortilib ana shularni davrasiga qo'shilib boshqaqib o'tirib shunaqa bo'lib ketyapti yaxshi qori rostdan ham lekin hi fikri ana shunaqa qiroatga e'tibor qilishda boshqa narsaga unga e'tibor qilmaydi tabiiy keyin odam unaqangi haligi saroyga qarab tortiladi gohida kerak bo'lsa namozni o'zi tuyqu qanaqa niyat qilishlikni bilmaydi deyapti endi buni o'sha namozni til bilan niyat qilish kerak degan mazhabga mazhabgaora gapiryaptida endi asli uni ham shart emas til bilan niyat qilish ham ho'p uni ustiga o'sha faqihga lozimki boshqa ilmlardan ajnabiy bo'lmasligi ham kerak o'z navbatda faqih ya'ni boshqa ilmlardan uzoqlashmasligi ham kerak faqihman deb faqat fixga o'tirib olma deyapti aytdikku o'tgan dastdabiz faqat figa o'tirib olgan odam qalbi qotib ketadi chunki u o'zi faqih bo'lmaydi ham deyapti boshqa ilmlardan xabardor bo'lmasa balki hamma ilmdan nasibasini olish kerak qur'ondan hadisdan tafsirdan va hokazo so'ngra faqihgafiga keyin to'liq o'tirish kerak deyapti ya'ni hamma ilmlardan o'zini nasibasini olib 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 keyin oxiri asosiy vaqtini fihhga sarflashligi kerak chunki dunyoda azizlik oxiratda ham azizlik ana shudir yani nima fi bilan bo'ladi deyaptilar masalan rasululloh sallallohu alayhi vasallam moz roziyllohu anhuni sultonul ulama deganlar imamul ulama deganlar qiyomat kunida ulamolar oldiga tushib keladi safda deganlar mooz roziyallohu anhu nima bilan tanilganlar masalan abdulloh masjidga o'xshab ko'p qiroat qilish bilan tanilmaganlar yoki abu har roziyallohu anhuga o'xshab ko'p hadis rioyat qilish bilan tanilmaganlar mozm jabal roziyallohu an fiq bilan tanilganlar un dalili rasululloh ial mozm jabal bilan abu musoni yamanga jo'natganlaru borib sizlar ta'lim o'rgatinglar odamlarga deganlar halol haromni o'rgatinglar deganlar ana shu demak dalil haqiqatdan asli ilm o'sha fini bilishlik ya'ni